Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida o'zining so'nggi yangiliklari va ma'lumotlariga Sport News informatsion dasturi bugungi dasturimizda. Bugungi dasturimizni boshlashdan oldin o'zbek futbol ixlosmandlariga 2024-yilgi O'zbekiston Superligasida qaysi jamoalar favorit ekanligini kommentariyada belgilab ketishlarini so'rab qolamiz. Qani bo'lmasa, bugungi dasturimizni boshladik. O'zbekiston klublaridan biri bo'lgan Qizilqum jamoasi Turkiyada Moldova klubini mag'lubiyatga uchratdi. Yangi mavsumga Turkiyada tayyorgarlik ko'rayotgan Qizilqum Moldovaning Milsami klubiga qarshi nazorat bahsi o'tkazdi. Ushbu bahsda O'zbekiston klubining qo'li baland kelib 2-1 hisobda g'alabaga erishdi. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham Qizilqum jamoasiga 2024-yilgi o'yinlarda omad tilab qolamiz. Shu bilan keyingi videoroliklarimizga o'tamiz. Anchadan beri Barselona muxlislarini o'ylantirayotgan bir noxush xabar bor. Ya'ni kim bosh murabbiy Xavi mavsumni yakuniga yetmasdan Barselona bilan xayrlashishi mumkin deya xabarlar keng tarqalmoqda. Agar doramizda Barselona muxlislari bo'lsa, Xavini qolgani yaxshimi yoki yo'q? Bu haqida kommentariyada belgilab ketishingizni so'rab qolamiz. Barselona bosh murabbiy Xavining Kataloniya klubidagi faoliyati mavsum yakunigacha yetmasligi mumkinligi haqida xabarlar keng tarqalmoqda. AS xabariga ko'ra, klub prezidenti Joan Laporta va sport direktori Deko Xavining jamoadagi ish uslubidan qoniqmayapti. Klub Chempionlar Ligasi 1/8 finalida Napoli bilan o'yinda omadsizlikka uchrasa, Xavi muddatidan avval iste'foga chiqarilishi mumkin. Avvalroq ispaniyalik murabbiy mavsum yakunida klubni tark etishini e'lon qilgandi. Jamoa so'nggi turda o'z maydonida Granada bilan 3-3 hisobini qayd etgach, klub La Liga turnir jadvalida peshqadam Realdan 10 ochkoga ortda qolmoqda. Adashmasam, Xavining ahvoli og'irroqqa o'xshaydi. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham uning faoliyatiga omad tilab qolamiz. O'zbekistonning mehnatkash jamoalardan biri bo'lgan Qashqadaryoning Nasaf klubiga qarshi Al Ayn 3 nafar yetakchisiz kelmoqda. Xabaringiz bor, ertaga Nasaf Birlashgan Arab Amirligining Al Ayn jamoasiga qarshi maydonga tushadi. Arab jamoasi qarshiga 3 nafar muhim futbolchisiz kelmoqda. Jamoaning asosiy yetakchilaridan biri 10-chi raqamdagi Kaku va chap himoyachisi, 15-chi raqamdagi Erik Menzes, yo'q, shuningdek isroillik futbolchisi 7-chi raqamdagi Omer Atsili ham qarshiga keladigan tarkibda yo'q. Eslatib o'tamiz, ushbu jamoalar o'rtasidagi bellashuv 14 fevral kuni soat 19:00 da start oladi. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham Qashqadaryoning Nasaf jamoasiga 1/8 finalda omad tilagan holatda keyingi videoroliklarimizga o'tamiz. O'zbekistonlik legioner terma jamoaning asosiy ustunlaridan biri bo'lgan Otabek Shukurov yangi jamoasida debyut qildi. Shukurov qishki transfer oynasida Qaysarspor jamoasi bilan shartnoma imzolagan edi. Otabek Shukurov bahsda 63 daqiqa harakat qildi. Mayli, Otabek Shukurovning faoliyatida omad tilab qolamiz. Yana bir muhim xabarlarimizdan biri shuki, O'zbekiston terma jamoasi sobiq a'zosi futbolchilik faoliyatini yakunladi. So'nggi 2 mavsumni Qo'qon 1912 safida o'tkazgan San'at Shixov faoliyatini yakunladi. Bu haqida futbolchi o'zining ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida ma'lum qildi. Chiroyli yo'lning chiroyli yakuni, hammaga rahmat, alhamdulillah deb yozib qoldirgan 34 yoshli futbolchi. Ma'lumot uchun, Shixov faoliyati davomida Qo'qon 1912 jamoasidan tashqari Paxtakor, Dinamo, Navbahor, Buxoro, Sog'diyona kabi klublar safida harakat qilgan. Mayli nima bo'lgan taqdirda ham San'at Shixovning qilgan mehnatlariga chiroyli olqishlaringizni kuzatib qo'yamiz. Shu bilan bugungi videoroliklarimizga yakun yasaymiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.